2002 yıl erta tramvay holatda asorat qo'ya poyezd o'tdi, tukirgan. Shundan keyin 23 marta operatsiya bo'ldi. Oxirgi kesishdan oldin, oyoq kesishdan oldin narkoz berilmadi. Bedana boshqaman, yana xorasonga aylangan sifatlik uchun uzatilgan bir boroy ko'r qilishdi, Toshmayda olib tashlashgan. Keyin odam qo'rqdi endi bari. Tushkunchilikni bo'lgan endi. Nima desa bo'ladi. Endi yurolmagan odamga o'xshab yurolmasdan, o'tkizib boraman, to'xashamga boraman, markabalarga boraman, yana odam bas qiladi degan o'tirgandan keyin. Shunaqa kunlar ham o'tdi boshimdan. Endi onam o'zingni qo'lga ol, siqilma, boshqama, bari hayot oldinda. Diyalar uchun, onam gaplari uchun, duolari bo'lgan uchun, mahallani duoliga nimasi qolgan uchun yurib bizga. Ayolim ham qo'shnikida chevar. O'sha chiqib ketadi. Qasqitoyda endi nima desa bo'ladi? Yursam bo'ladi Qasqitoyda ham. Endi qish kuni yura olmayman. Keyin Qasqitoyga ketarab yara qiladi bu yoqni. Botyapti. Shuning uchun unda bir qasqitoy, bir qasqitoy qasqitoyda kun suvda qasqitoyda chiqaman ko'chalarga. Yeni bitta hunar bilan hech bitmaydi endi. Yo'q, 40 ta hunar ozdi-da, bekor etmagan uni. Telefon ustaxonasi, ustaxona bo'lsa undan ham yaxshi bo'lar edi. Programma, prinsipiya, kompyuter qo'lga keladi. Endi svachi buni qilaman o'zim. Chivoryasiz o'zi yaxshi. Klient ko'payadi. Xuning yasa bu yoqda qiziq bo'lsangiz, klient yo'qadi. Nolimaysiz. Qorag'oz qaynoqdi xudo shukr. Kelajakda endi do'kon bo'lsa-yu, o'tib-ketdi bo'lsa ishlasangiz. O'tib-ketdi nima bo'lsa agar, ishxona ochilgan bo'lsa kirib ketadi qaytanga. Uyda o'tirgandagi foyda yo'qda bari. Uyda siqilib turasiz. To'rt yil qolib o'tirgandan ko'ra, undan ko'ra ko'chaga chiqib, u kimga suhbatlashib, davlat ishi bo'lsa ham mayli turibman. O'zing mos bo'lsa o'tirib ishi qiladigan bo'lsa kirib ketardim bordim. Endi qo'ldan kelmasa yotib olsa, endi u nima bilmadim. Men yo'q nima qilasiz, o'tiraman.